Bo'ldi. Xo'p, ona. Xo'p. Ha, dadasi, Ha? bugun birorta rejalashtirib qo'ygan ishingiz yo'qmi? Yo'q. Dam olish kuningizda bir shahar aylantirib keling demoqchi edim. Uyda ham o'tirib, rosa ham zerikib ketdim. To'g'ri aytasan. Unda bor keyin. Men onamga aytaman, onam ham kiyinib tursin. Bu tezroq. Dadasi. Oyim hali to'liq tuzalganlari yo'q. Yaxshilab sog'ayganlardan keyin o'zingiz aylantirib kelarsiz. Yana battar kasal bo'lmasinlar. To'g'ri aytasan. Kiyin unda. Ha. Onajon, Ha, bolam. ha, Kel. bugun dam kunimizdan foydalanib kelingiz bilan bir shahar aylanib kelaylik dedik. Yaxshi bolam, boringlar. Sizga bu narsa kerak emasmi? Yo'q, bolam, hamma narsa yetarli. Bo'ldi. Unda biz tez qaytamiz, xavotir olmay o'tirib turing, ha? Bo'pti. Qani ketdik, yur. Men bolamsiz hech qayerga bormasdim. Mayli, baxtli bo'lishsin. Onasi, ki bugun shahar aylanganimizni, qaylarga borganimizni hammasini videoga olamiz. Nima deding? To'g'ri, keyinchalik ham o'zimiz uchun esdalik bo'lib qoladi-da, Albatta esdalik bo'lib qoladi. Paytlar kelib biz ham qaraymiz-ku, shunda o'g'limiz bizni tashlab qo'yib, xotinchasini olib aylangani ketganda o'ksinib, onamga o'xshab xafa bo'lib o'tirishdan ko'ra, shu videoni ko'rib o'zimizga taskin beramiz. Nima deding onasi? Gapir. Yur ket. Voy, tinchlikmi? Bormadinglarmi? Keliniz g'alatida. Nima jin urdi bilmayman. Oyimsiz bormayman deb turib oldi. Meni yaxshi ko'radi-da kelinim. Oyjon, meni duo qiling. Meni o'g'lim ham siz o'g'lingizga o'xshasin kattamiz. Har doim duodaman, bolalarim. Ha, unda ketdikmi oyjon? Rostdanmi? Keling. Rostdan boramizmi? Unda qaysi ko'ylagimni kiysam ekan? Qaysi ko'ylagimni kiysam?